Assalomu alaykum, Darvoza TV'ni kuzatuvchi obunachilar. Issiq nima deyapti issiq? Issiqda issiq demasdan, Xudo xolasa, do'stlarimizga kattakon rahmat. Ajoyib darvozalarimizni yasashda davom etishyapti. Haqiqatan Alloh tomonidan insonga qobiliyat berar ekan, qobiliyatdan inson lekin to'g'ri foydalanish kerak ekan. O'sha to'g'ri foydalangan holda do'stlarimizga kattakon rahmat aytamiz. Ajoyib u g'aroyib darvozalarni, san'at asarlarini yaratishyapti. Biz o'zimiz bu ishlarni uddalay olmasdik. Albatta, Alloh har bir insonga iste'dod berar ekan. O'sha iste'doddan unumli foydalanish kerak. Bizning otamiz shunday deydi. Demak, inson hayotga kelibdi. O'sha o'zi xohlagan, sevib, mashhur bo'ladigan ishdan foydalanish kerak. Otabek, faxrlanasizmi qilayotgan ishingiz bilan? Yo'q. Eshitdilaring-a? Haligi odamni ustiga qarab baho berilmaydi hech qachon. Shuning uchun haligi yaratayotgan narsalardan zavqlanish kerak inson, bitta bu emas. Yaratayotgan ishlari juda ko'p, mana sepilayotgan darvozalarimiz. Ajoyib. Azbek, qilayotgan ishingdan faxrlanasanmi yo majburlikdan qilasanmi? Faxrlanasanmi? Ha? Yo Otabek so'kkancha kelib turasanmi? Ha? Akramboshchi? Faxrlanasizmi? Ha? Ko'rdilaring-a? Eng kichkina shogirdlarimiz hali ta'lim olish bilan birgalikda shunday faoliyat bilan ham shug'ullanishadi. Mardon qochib ketdi, gapirtiraman dedim. Ketyapti uyiga. Abrorbek, qilayotgan ishingizdan faxrlanasizmi? Faxrlanasizmi? Mana, ko'rdilaring-a? Usta nomeradini ko'rib olishlaring mumkin. Har bir chiqayotgan darvozamizga o'zgacha dizayn berayotgan Abrorbek. Abrorbekka kattakon rahmat aytaman. Har bir ustaga aytib o'tganmanki, har bitta so'zlarimda men o'zim bu ishni uddalay olmasdim. Shu jamoaga, Darvoza TV jamoasiga albatta kattakon rahmat aytaman. Mardonbek, qilayotgan ishingizdan faxrlanasizmi? Darvoza yasab mashhur bo'lyapsiz, faxrlanasizmi? Eshitdingiz-a? Va bu oddiy cho'y emas, bu sehrli damlama dedi yoshligimizda haligi. Nima deyirdi? Sehrli damlamani? Asterix, Obelix ko'rib katta bo'lganmizga biz. To'g'rimi? Sehrli damlama. Muzdakkina o'rik sharbatlaridan tamom bo'ladi deb, shunday suvlarni ichib do'stlarimiz bilan birgalikda ishlatyapmiz. Yana biz manzilni tushuntirishda davom etamiz. Xo'p, lokatsiyaga ham kirsalaring, Darvoza TV deb yozsalaring chiqadi albatta. Namangan Andijon magistral yo'lini yo'nalishida o'ng qo'l tarafda Namanganga yurganda, Andijonga yurganda chap qo'lda. Qumtepa yoshlar kichik sanoat zonasi degan arka bor. Arkadan yurib kelsangiz, mana shu bizning ishxona. Ko'rib olishlaring mumkin. Do'stlarimiz haqiqatda issiq demasdan qishin yozin tinishmaydi. Albatta hammalariga Alloh kuch-quvvat bersin. Bunday qobiliyatdan hech qachon ayirib qo'ymasin. Hammalaring bizni kuzatib turganlaring uchun kattakon rahmat.